Assalomu alaykum, futbol xlashmantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real Modric bilan yangi shartnoma imzoladi. Madridning Real klubi jamoasining himoyasi Luka Modric bilan yangi kelishuv imzolanganini rasman ma'lum qildi. Klub rasmiy sayti xabariga ko'ra, qirollik klubi va xorvatiyalik 36 yoshli futbolchi o'rtasida 2023-yilning 30-iyun kuniga qadar shartnoma imzolangan. Amaldagi kelishuv 30-iyun kuniga qadar belgilangan edi. Ma'lumot uchun Luka 2012-yilda Tottenhamdan Real safiga o'tib, hozirga qadar madridliklar bilan 20 ta sovringa ega chiqdi. Liverpool rekord summaga qo'shimcha xarid qilmoqchi. Liverpool yozgi transferlar onasi vaqtida Benfica futbolchisi Darwin Nunesni transfer qilishni maqsad qilmoqda. Rekord nashri xabariga ko'ra, ingliz klubi Uruguaylik hujumchining transferi uchun 100 million yevro sarflashga tayyor. Manbaning yozishicha, shaxsan Yurgen Klopp klub rahbariyatidan ushbu transferni so'ragan. Jamoani Sadio Mane va Divock Origi tark etish ortidan hujum zonasida raqobat susayishi mumkin. Germaniyalik mutaxassis bu bo'shliqlarni Nunes bilan to'ldirmoqchi. Ma'lumot uchun 22 yoshli futbolchi yakuniga yetgan mavsumda barcha musobaqalarda 41 ta uchrashuvda maydonga tushib, 34 ta gol va 4 ta assist amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Dybala APL klublariga o'tmaydi. Hujumchi Paulo Dybala Arsenal va Newcastle'ga o'tishdan bosh tortdi. La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, argentinalik futbolchi Angliya Premier Ligasiga o'tish niyatida emas. Qayd etilishicha, Dybala hozirda Interga o'tishini kutmoqda. Nerazzurrilar kelishuvni yakunlash uchun maoshni Alexis Sanchez va Arturo Vidalni sotish orqali tushirish kerak. Eslatib o'tamiz, Dybala endi erkin agent. Argentinalik futbolchi 2015-yilning yozidan buyon o'ynab kelayotgan Turinning Juventus klubi bilan shartnomasini uzaytirmadi. Bel Getafe'ga o'tishi mumkin. Madridning Real klubi bilan shartnomasi yakuniga yetayotgan Uelslik hujumchi Gareth Bale faoliyatini Getafe'da davom ettirishi mumkin. Jamoa prezidenti Angel Torres bu ma'lumotni tasdiqladi. Biz Garetning agenti bilan 45 daqiqa oldin gaplashdik. Uning transfer imkoniyatlarini o'rganib chiqamiz, deydi Getafe prezidenti. Avvalroq 32 yoshli Bel uchun kurashda Cardiff yetakchiligi haqida xabarlar chiqqan edi. Salihamidzic Mane bilan muzokaralar olib boradi. Myunxenning Bavariya klubi sport direktori Hasan Salihamidzic Liverpool hujumchisi Sadio Maneni sotib olish bo'yicha muzokaralar olib borish uchun Buyuk Britaniyaga jo'nab ketdi. Buni Germaniyaning Bild nashri tasdiqladi. Salihamidzic Liverpool rahbariyatini Maneni Bavariyaga qo'yib borishga ishontirishga harakat qiladi. Ayni damda Mersisaliklar shartnoma tugashiga atiga 1 yil qolgan 30 yoshli futbolchi bilan xayrlashmoqchi emas. Bavariya senegallik futbolchini 30-35 million yevroga sotib olishni kutmoqda. Mane Myunxenda Barselonaga o'tish istagi tufayli rahbariyat bilan kelishmovchilikka uchragan hujumchi Robert Lewandowski'ni almashtirishi mumkin. Chelsea Lukaku'ni ijaraga berishga tayyor. Chelsea hujumchi Romelu Lukaku'ni Interga qaytarishga tayyor. Jurnalist Gianluca Di Marisio xabariga ko'ra, belgiyalik futbolchi Nerazzurriga ijara asosida o'tishga ruxsat beriladi. Chelsea bosh murabbiyi Thomas Tuchel jamoada o'ynashni istamaydigan futbolchilarni jamoada ko'rmoqchi emas. Stamford Bridge'da Lukaku'ning o'rniga Benfica hujumchisi Darwin Nunes kelishi mumkin. Uni burgutlar 70 million yevroga baholaydi. O'tgan yozda Lukaku transferi Chelsea'ga 115 million yevroga tushgan edi. Tottenham Torres bilan shartnoma imzolash niyatida. Villarreal himoyachisi Pau Torres Tottenham qiziqishlari doirasida bo'lib turibdi. Sky Sport nashriga ko'ra, londonliklar ispaniyalik himoyachini sotib olishga jiddiy bel bog'lagan. Xususan Torres uchun Tottenham yarim himoyachi Giovanni Lo Celso va qo'shimcha pul taklif qilmoqchi. Hozirda 25 yoshli himoyachi transfer market portalida 50 million yevroga baholangan.
uning ispan klubi bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilning iyunida nihoyasiga yetadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangilik sarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.